Assalomu alaykum. Plani nechi pul ekan? 800. Bu самка mi, самец mi aka? Erkak. Qulog'i necha buni aka? Ha, o'lchanmagan a? 25 bo'lsa kerak, 20, 20. Yo, 20 chiqmaydi, 19, 18. Uzr chiqsin. Зотка da, зотка. Poyezd beryapti bunaqasi. Eshikdan. Poyezd beryapti. Erkakmi? Erkak deyaptimi? Ha, erkak ekan. Tuxumni qarash kerak, tuxum osilib qolsa bo'ldi, bu ishlab qolgan. Shu qattiq bola bo'lsa, значит, hali ishlamagan. O'sha yaxshi bo'ladimi, o'sha ishlamagani? Tuxumni tushmash kerak, kerak. Tushib ketsa o'zi bo'ldi, qarida u ishlab qolgan o'zi. Ha. Отработанный tovar bo'ladi. Qilmaydi. Ha. Yoshroq bo'lsa-da tuxum tushib bo'lishi kerak. Sizda ham bormi dedi? Oq qo'yan ko'rdingmi hozir manikini? Ha, u siznikimi? Ha, Biraklari. Bular nechi pul aka? 250 mingdan qilib beraman bola. Bular ikkalasi пара ekan. Mana bunisi erkak ekan, mana bunisi urg'ochi. Bular necha oylik aka? 5 oydan o'tdi. Pikollar nechi pul aka?